Bir kunda ortaça 40 ming, bir oyda 1 milliondan ziyod, bir yilda 14 millionga yaqin yo'lovchi o'z manziliga Toshkent yerusti halqa metrosi orqali yetib boryapti. Kichik raqamlar emas aziz vatandoshlar. Bu yerusti halqa metrosining birinchi bosqichi ishga tushgach yo'lovchilar uchun paydo bo'lgan komfort. Yo'l uchun ketadigan soatlarni daqiqalarga tushirgan, yo'llarga sig'mayotgan transport harakatini bir necha mingga qisqartirgan zo'r yechim. Agar loyihaning 5 bosqichdan iborat ekanini inobatga olsak, bu komfortni 5 barobarga ko'paytiravering. Sergeli yoki Qo'yliqqa metroda borishga ishonqiramaganlar o'sha qulaylikdan bahramand bo'lib, loyihaga tan beryapti, tirbandlik u ovoragarchiliklardan qutulganiga shukr qilyapti. 6-iyun kuni davlat rahbari Toshkent yerusti halqa metrosining 2-chi bosqichi qurilishini borib ko'rdi. Metrosozlikda yangi tarix yaratilayotganiga e'tibor qaratgan prezident eng avvalo yo'lning mustahkamligi va shahar transport tarmog'ini yanada takomillashtirish yuzasidan muhim vazifalarni belgilab berdi. Xaritaga diqqat qiling, 2-chi bosqichda Qo'yliq bilan Sergeli o'zaro bog'lanadi. Bu endi yo'lovchilar Qo'yliqdan Sergeligacha 13 daqiqada yetib oladi deganidir. Yana bir muhim fakt. Qo'yliq Sergeli yo'nalishida harakatlanadigan kunlik avtomobillar soni 32 mingtagacha qisqarib, transport oqimi 12% kamayadi. Toshkent yerusti halqa metrosi 2-chi bosqichining qurilish jarayonlari va poytaxt jamoat transport tizimida yuz berishi kutilayotgan yangiliklar haqida hamkasbimiz Jamoliddin Qalandarov tayyorlagan sharhda tanishasiz. Men tumandan kelyapman, Ohangarondan. Bizga rohatdamiz, uzoqni bo'lib qoldi, yaxshi bo'lib qoldi. Bechorlar ham yaxshi bo'ldi, rahmat. Juda ham qulayliklari bor, odamlarga yengillik qilishibdi. Ne rahmat. Studentlar uchun bu qulay bo'ldi. Ham arzon, ham salqingina bo'lib, yaxshi bo'ldi. Oldin qiynalardik, tezlikka qilish kerak edi. Marshrutka o'tirardik, uzoq vaqt ketardi, mablag' ketardi. Salqin, shinam va qulay. Albatta bugun Toshkentda jamoat transport haqida mana shunday sifatlarni keltirish mumkin. Jamoat transportining bir bo'lagiga aylanib borayotgan yerusti halqa metro liniyalari ham bugun yurtdoshlarimizning qalbidan joy olyapti. Toshkentda tirbandliklar vujudga kelyapti. Bugungi kunda ayni muammoning yechimi borasida davlat rahbari mutasaddilarga o'z ko'rsatmalarini berdi. Xususan Toshkent halqa metro liniyasini bir-biriga bog'lash, tirbandliklarni kamaytirish bo'yicha o'z ko'rsatmalarini berdi. Yaqin-yaqingacha metroda kuniga 150-200 ming odam tashiladi desa hayrat bilan qarardik. Xayolimizda juda katta raqamlar gavdalanardi. Lekin hali imkoniyatlar ko'pligini, bugun bu raqamlar ancha kamligini ko'rib turibmiz. Prezident shahardagi jamoat transporti muammosini yaxshi biladi. Shuning uchun 2017 yilning o'zida Toshkent shahrida yerusti halqa metro liniyalarining qurilishiga doir qarorni qabul qildi va loyihalarni, qurilish jarayonlarini ko'p bora o'z nazoratidan o'tkazdi. Oxirgi 3-4 yil jahonning har bir mamlakati uchun qiyin bo'ldi. Ushbu yirik loyiha qurilishi ham ayni mana shu yillarga to'g'ri keldi. 2020 yilda Sergelida yerusti metrosining birinchi bosqichi ishga tushdi. Endi esa 2-chi bosqichi barpo bo'layapti. Albatta, oson emas. Albatta katta mablag' va kuch talab qilinadi. Lekin bu ijtimoiy loyiha kerak. Odamlarning manfaati o'ylangan loyiha. Ayniqsa avtomobil yo'llarida tirbandliklar kuzatilayotgan bugungi bir sharoitda aytilgan vaqt belgilangan soatda manzilga yetib borish uchun metrodan yaxshisi yo'q. Bu yer usti metrosi qurilishini ochig'i men ko'z oldiga keltirmaganman. Mana yoshim ancha borib qolgan bo'lsa ham 20 yili Sergeli tumanidagi yer usti metrosi ishga tushdi. Bu nimani beryapti? Birinchidan albatta aholini ijtimoiy ularni aholini talabini bir bajaradigan bir ish bo'ldi bu. Hamma xursand sababi birinchidan deylik yo'l yaqin bo'ldi. Ikkinchidan mana shu narsaga e'tibor beringlar. Hozir kartaga qarasanglar sxemada metroning 4 ta chizig'i bor. 4 ta yo'nalish, 4 ta yo'l. Endi o'sha yo'nalishlar Toshkentni halqa yo'liga olib chiqilyapti. Bu nimani beradi? Insonlarni rozi bo'lib yashaydigan bir endi qurilish ishlari bajarildi. Pandemiya eng avjiga chiqqanda, boshqa davlatlar o'zi bilan o'zi avora bo'lib qolganda, xalqqa og'irini yengil qilish, sharoitini yaratib berish bir lahza ham to'xtagani yo'q.
uni proyekt ishlari, loyihalarini davom ettirish bo'yicha. Nainki, hattoki chet eldan mutaxassislar taklif qilib, yana qanaqa qo'shimcha tadbirlar, qanaqa yengillik qilish mumkin bo'yicha maslahatlar shu narsa oborilyapti. Bu juda katta gap. Buni tibiga yetib, buni qadriga yetish kerakki. Nega? Pravart maqsad insonlarga yengillik yaratish. Faras qiling, qo'yiluvdan Sergeli'ye 13 minut ketadi varıp kelib kelishiga. Qanday qulaylik, qanday odamlarga soz, keyin velodorojkalar, yo'l yo'laklarini ham nazarga tutishyapti. O'sha undan tashqari mana shu transportlarni metrodan chiqqanda transport, avtotransport, boshqa transport, yo'lovchi transportlarni ham oxirgi bekatdan shu metroni bekatlarga yaqinlashtirish choralarini mana shu qaror mutaxassislar ko'rsa, hammasini muhtaram prezidentimiz ma'qullab, yana qator topshiriqlar berdilarki, odamlarga faqat qulaylik bo'lsin. Prezident Shavkat Mirziyoyev yer usti metro qurilishi ishlarining sifatini ko'zdan kechirar ekan, biz yangi tarix yaratyapmiz dedi. Haqiqatan ham bu yirik va asosiysi juda ko'p yillar suzib bizga, farzandlarimizga, nevarayu chevaralarimizga xizmat qiladigan loyiha. Tarix yaratyapmiz degan so'zning yana bir tomoni bor. Bizning yerusti metrosi qurish tajribamiz yo'q edi. Davlat rahbari tanishish jarayonida yo'lning mustahkamligini yana bir marta jiddiy ko'rib chiqish, metroda bekatlarda odamlar uchun zamonaviy elektron xizmatlarni ko'paytirish zarurligini ta'kidladi. Yerusti metrosining ikkinchi bosqichi jami 7 ta bekat quriladi. Ular orasidagi qatnov vaqti 13 daqiqani tashkil etadi. Mazkur yo'nalish bir kunda 40 mingga yaqin yo'lovchiga xizmat ko'rsatish quvvatiga ega bo'ladi. Bu orqali Sergeli yo'nalishining 5-chi bekati bilan yo'l bog'lami vujudga keladi. Buning evaziga shaxsiy transportlarga ehtiyoj kamayib, tirbandlik bartaraf etiladi. Xususan Qo'yliq-Sergeli yo'nalishida harakatlanadigan kunlik avtomobillar soni 32 mingtagacha qisqarib, transport oqimi 12% kamayishi mumkin. Agar shu biz o'ylagan maqsadga davlat tomonimizdan berilgan bizga rejaga erishganimizda yo'lovchilarimiz shu xalqqa yo'lida Chilonzor yo'liga tezda o'tishga imkoniyat bo'ladi. Hozirgi kunda u imkoniyat mavjud emas. Mana oddiy misolga qarab nima qiladigan bo'lsak, Toshkent viloyatidan kirib kelayotgan mehmonlarimiz rohat bekatlarimizda to'xtab kirishadigan bo'lsa, Chilonzor yo'liga o'tish uchun 2-3 ta o'tish joylari bilan o'tib 30 minutdan 50 minutgacha vaqt sarflanadi. Agarda bu hozir o'sha ikkinchi bosqichimiz yo'lga tushib, qurilib bo'lingandan keyin, bitkizilgandan keyin bir 15 minutni tashkil etadi. Bu juda qulay bo'lyapti, chunki ikkita Toshkentni qotta hududini birlashtirishga shu metro o'z hissasini qo'shib keladi. Mana shu ertalab ketayotganda, misol uchun mana shaharning markazigacha yurib borish yoki undan narroq 1 soat 1 soat 20 minut ketardi. Mana shu vaqt kechaldi. Hozir uzog'i bilan 35 minutda uyga kirib kelishadi bolalar. Ishdan chiqadi, 35 minutda kirib keladi. Vaqt tejam bo'ldi. Jamoat transporti faqat metrodan iborat emas yoki metro qurilishi joylardagi tirbandliklarga to'liq yechim ham emas. Shu bois prezident jamoat transportlarining boshqa turlarini metro yo'nalishlari bilan aqlni ishlatib to'g'ri yechimlarni qo'llagan holda bir-biriga bog'lash to'loqonli uzviy zanjirni yaratish bo'yicha ham mutasaddilarga vazifa qo'ydi. Endi mavzuning shu tomonini tahlil qilsak, bugun ko'pchiligimizda shaxsiy avtomobillar bor. Bu yaxshi, ammo tirbandliklarda turib qolishimiz, vaqt va mablag' yo'qotishimiz, asabimizning buzilishi bu esa yomon. Endi yo'llarda jamoat transportiga katta ustama beriladi. Alohida harakatlanish yo'laklari belgilanadi. Aholimizni jamoat transportiga o'tkazganimizda bizda bitta yo'l bo'lagidan aholi soniga nisbatan o'tkazuvchanlik, ya'ni yo'lovchilarni o'tkazuvchanligi 7 barobardan 9 barobargacha ham oshish imkoniyati bor. Shuni hisobga olgan holda biz shahar transport tizimini jamoat transportiga qaratilgan rivojlanish strategiyasini belgilab olganmiz. Shahardagi asosiy 23 ta eng katta yo'llar oladigan bo'lsak, mana shu 23 ta eng katta asosiy yo'llarimizdan 3 ta metro liniyasi hamda 11 ta metroni o'rnini bosadigan magistral avtobus yo'nalishlari, ekspress avtobus yo'nalishlari, alohida yo'laklarda harakatlanadigan magistral avtobus yo'nalishlari joriy etilishi belgilab berilgan. Demak, tushunayapmanki, aynan mana shu qismida belgilangan qismida faqatgina jamoat transporti yuradi. Shunaqa. Kerak paytda bu tez tibbiy yordam bo'ladimi, o't o'chiruvchilar mashinasi bo'ladimi, avariya xizmatlari bo'ladimi, barchasi harakatlanish uchun ma'lum bir joyga yetib borish uchun yo'llar kerak bo'ladi.
butun dünyada umumiy transportdan ko'ra alohida bir ustuvorlik berilgan yo'laklar bo'ladi. Bu yo'laklardan jamoat transporti hamda mana shu aytib o'tilgan xizmatlar foydalanishadi. Bunda bizda tezligimiz hozirgi kunda 19 20 tezlik tasarruf tezligi bo'lsa, avtobusniki biz 25 gacha olib chiqa olamiz. 25 gacha olib chiqa olamiz. Shunda bizada boshqa harakat ishtirokchilari, ya'ni shaxsiy avtomobilga nisbatan alohida yo'l bo'lagida avtobus tezroq yetib boradi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan shu elektrobusning tahlillarini, elektrobusdan foydalanish, ana yo'lovchilarimizni bergan fikrlari ijobiy bo'lganidan bizga yana topshiriq berdilar shu yilda bir yana 200 ta elektrobus masalasini hal qilish, tezroq keltirish va ularni ishga tushirish. Bugungi kunda Toshkentga kuniga 9 ta yo'nalishdan 800 mingdan ortiq, ba'zida 1 millionga yaqin kishi turli maqsadlarda ishga, o'qishga, mehmonga va yana boshqa sabablar bilan kirib kelishi aytilmoqda. Ish to'g'ri tashkil etilsa, shundan 170 mingga yaqinini metroga yo'naltirish mumkin, deydi mutaxassislar. Natijada shaharga kirib keluvchi yengil avtomobillar soni 97 mingtagacha, magistral ko'chalarda tirbandlik 10%ga kamayishi mumkin. Toshkent viloyatidan poytaxtga 9 ta yo'nalishda ekspress avtobus qatnovini tashkil etish taklif qilinmoqda. Demak, shaharga kirib kelayotgan yo'lovchi kutib olinadi. Endi kutib olish hozir biz endi uni olib yetkazib kelish yechimini qildik. Bunda biz 9 ta ekspress yo'nalishni belgilaganmiz. 9 ta ekspress yo'nalishi bu degani, masalan, shu Parkentda avtostansiyasi bozori bor. Shu yerda avtobus katta sig'imdagi avtobus qo'yiladi. Bu avtobusga yo'lovchilar chiqadi, o'rtada oraliq bekatlarda to'xtamaydi. Bu degani, ana ekspress bu tezda bir 50 minutda shu Parkentdan metroni eng birinchi bekatigacha olib kelib qo'yadi. Bu degani, agar mashinada yuradigan bo'lsa, bu unda 20-30 min daqiqa ko'proq yuradi. 72 ta avtobus bu yerda ishlatiladi, 72 ta avtobus. Uni jami yo'nalishlar uzunligi 211 km bo'ladi. Shunda bu yerda sharoitlar ham yaratiladimi? Sharoit albatta sharoit yaratilib, hammasini o'sha avtostansiya qilib, o'sha soyabonlari bilan yo'lovchilarga qulay bo'lishiga. Avtomobilni qo'yib ketmoqchi bo'lsa-chi? Avtomobilni qo'yib ketadigan bo'lsa, avtoturargohlarni tashkil qilamiz. Rivojlangan mamlakatlarning barchasida tirbandliklarga qarshi o'ziga xos kurashish uslublari mavjud, lekin ularning barchasi bir masalada yakdir. Barcha odamlar avtomobilda harakatlanadigan shahar yaxshi shahar bo'lmaydi. Yo'l uzayishi, kengayishi mumkindir, ammo har bir yengil avtomobil ichida bir kishi harakatlansa, muammo yechilmaydi. Shuning uchun prezident qayta-qayta e'tibor qaratib, shaharda jamoat transportini tezroq rivojlantirish vazifasini kun tartibiga olib chiqmoqda. Qo'yilgan, belgilangan vazifalarni bajarish esa mutasaddilar zimmasida qolmoqda. Jamoat transportining o'rni haqida ayrim raqamlarni taqqoslash uchun keltiramiz. Ushbu biz turgan chorraha Amir Temur, Alisher Navoiy hamda Shahrisabz ko'chalarining kesishgan nuqtasi poytaxtimizning markazidagi katta chorrahalardan biri. Bu tomonda Olay bozori, bu tomonda Amir Temur xiyoboni joylashgan. Bir kunda mana shu chorrahadan 85 mingta yengil avtomobil harakatlanar ekan. Bu kamida 85 ming inson o'tadi degani. Taqqoslash uchun yana bir raqam, ushbu chorrahadan bir kunda 2800 ta avtobus harakatlanadi va ushbu avtobuslarda ham 85 ming yo'lovchi turli manzillarga yetkazilar ekan. 2800 ta 85 ming ta taqqoslaganda jamoat transportining o'rni naqadar tirbandliklarning oldini olishda muhim ekanligini ko'rish mumkin. Tahlillardan ko'rinib turibdiki, jamoat transportining rivojlanishi, infratuzilmaning yaxshilanishi, yo'llardagi bog'lamalarning o'tkazuvchanligini yaratishda aql va ilm bilan yondashish shahardagi tirbandlik muammosini yechishda asosiy omil bo'ladi. Toshkentdagi yerusti metro liniyasining 2-chi bosqichi foydalanishga topshirilganidan so'ng shahardagi tirbandliklarga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Poytaxtga kirib kelayotgan avtomobil yuklamalari kamayadi. Barchamiz uchun yana bir qulaylik yaratiladi.